Selamünaleyküm İkrarlık Ezgürmel'le müşvaktan hayırlı olsun. Her hafta institutumuzun müdiri, şundakla Hacettepe Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bilimi Okutuvchisi doçent doktor Erkin Muallim ötküzüp atkan Halkara Vaziyet ve Gün Tertip Muallim programımıza hoş geldiniz. Erkin Muallim hoş geldiniz. Hoş bulduk, rahmet. Muşaynik 18. günü yani Xitayninki bu Cungu Yeni Haberler yani Şinjan namlıq tor beti bilen Xinhua Net namlıq tor betide bugün naiside iki muzeyçilik ağırlığı dair haber elan kılındı. Haberin asas mezunu mundaq Cungu Şinjan'da etnik birlik ve tarih yıldızlarının aldığı sürdüğün ta'kidlaydigan ikki yangi muzey açtı. Cungu'nun Şinjan'ın Uyghur Atma rayonida 2024 yılı 18 may günü bu tarihi günge şahit bulduk. Bu ameliyatda rayonun etnik xilma-xilligini, Xitoy madaniyati bilan bo'lgan tarixiy bog'lanishlarni va madaniyat aloqa tarixini ko'z oldimizda namoyon qilishni maqsad qildik. Mesela bunlardan birincisi Bügür Nais kurulgan G'arbiy rayonlar chegara qo'mondonligi muzeyi bo'ldi. Bu muzey milatdan burun 60 yili G'arbiy Han sulolasi tomonidan qurilgan va Shinjongni boshqarish bilan mas'ul bo'lgan tunji Xitoy ma'muriy birligining iznalari tepilgan rayonda ochildi. Mesela bununki bu to'g'risida buni yer maydoni haqida ma'lumot berdi xabarda. Bu yerda ziyoratchilarga sopol, tuch va temir buyumlar, ipak parchalari qatorliq 460 dan ortiq asar taqdim qilindi deyilgan. Yeni bir xabarda bundaq bir Xinhua Net to'r betida bo'lsa, 5-18 kuni Dünya Müzik Günü'nde Şinjan'ın Bayınqulun oblasti, Bügür nahiyesideki G'arbiy rayonlar chegara qo'mondonligi qo'mondonlik muzeyi rasmiy ochildi. Markaziy hukumatning G'arbiy rayonlarga unumli boshqarish elib borganligining muhim guvohchisi va belgisi bo'lgan G'arbiy rayonlar chegara qo'mondonligi Xitoy madaniyatining vakillik qilgan madaniyat simvoli va Şinjan'daki tarihi medeniyet kartisi bulup kaldı. G'arbiy rayonlar chegara qo'mondonligi muzeyi 37 ming yer mo'niya egallaydi deyilgan. Hammadan qiziqarli yeri bu xabarda Şinjan'daki Xitoydan bo'linmas, ayrılmaz bir parcha ekanligi, tarixda har qaysi millatlarniki qon tomirliq, qon qarindoshlik bog'lanishlik borligi, aloqa almashtirish, aralashish, birlikda yashash, o'rtaq Şinjanni qurish tarixiga guvoh bo'lishga Xitoy millati o'rtaq gavda ingini texmi mustahkamlaydi bu muzeylar deyilgan. Endi biz bugungi programmamizda bu muzeyniki ishlash maqsadida biroz to'xtalib o'tamiz. Oldi bilan muallim tarixiy savollardan boshlasak, yoki sizcha Xitoy nimishqa bu muzeylarni to'xtamay ochadi? Bu ishki muzeyni echishga maqsad nima? Bundan boshlasak. Hazırgıca Xitay, Şarkı Türkistan'da 90 neçe müze kurup optu. Buna birinci, ikinci, üçüncü derecede ayrıydık ya. Bu aşı Nip'ninki müzesi, bu nime tarihçilikninki müzesi degandek bütün sahada bir müze var. Yani bunda cık müzelerini kuruşunun tabi normal şartlarda nimdeyimiz degende ötmüşteki bilimni ügünüş, ötmüşteki tarihini çalıqagan yani bu arkeologiya da tepilgan buyumlar bile bunu yeniden kurup çıkış tarihini, halkını akıllandırış ve şundakla ders iliş ve ibret iliş degandek rolleri bağımdı. Ama Xitay'ınki başka bir maksatı mı var? Bu yerde olsa Şarkı Türkistan zeminine bayağısız mı degandek tarihten beri Xitay'ınki zeminidir ya ki bir parçasıdır deganini ispat qilmoqchi. Ama bu müzedeki bazı buyumlarını anlatkan vaqtida Xitayga xos bo'lgan ba'zi buyumlarga ahamiyat berdi. Başka şu yerliklerinin ya ki Hindistan, İran deyimiz başka yerden İskit medeniyeti deyimiz aş medeniyetindeki buyumlarını bek tılga almaydı. Şundaq qarğan çağda bu Xitayninki bu arkeologiya tədqiqat siyasi bir məqsəd için xizmət qıldığan baya degəndək bu cəmiyyətə faydalıq, insanlıqqa faydalıq işlərini qılıdı deyişi biraz aciz buluvadıdır. Yani bir siyasi məqsəd için xizmət qılıvatqan bir arkeologiya tədqiqat vardı Şərq Türkistan'da.
Malum benim en diqqatim talqa yeri bu şu Xan Sulasi devrinde bir yerde Garbi rayonlarını başkuruşta işletilgen Garbi rayonları kumandanlığı. Belki onun durumu burun. Biz davamlıq müşahede Şinjan'ı idare kılatımız degen bir sözlem var. Yani bir yerde Xitay'daki toxtuma təklif atqanlığı təklif bir sözlem bolsa tarihi üzülməslik. Davamlıq biz müşahede devat edemdi. Tarih bu sübtünüzden Xitay'ın aşı vaxtideki Muşu Şinjan yani alan gibi boyunca bizim bir ayrılmaz bir parçamız. Xan Sulasi davrida del Mishel biz hakimiyet kurgan deganni siz qanday izahlaysiz? Ma bu tarih metodoloji chetdan deydigan bo'lsak, tarix dedikmi, o'zgarish degan gap. Ya'ni tarixda hech o'zgarmagan narsa o'zgarish. Devamlı o'zgarib turdi. Ama Xitoyninki bu tarixchilik engida ya'ni o'zgarmaydi. Agarda pek o'zgarmagan bo'lsa, buning formulini topqili bo'ldi. Ama tarixda bir formül tepish tez. İkincisi tarixni yeniden laboratuvarda sınav bilan tekrar qilib bo'lmaydi. O bir qitim yaşangandan keyin tekrar yaşanmaydı. Ama o'xshashliklar bor. To'g'ri. Zemin ve zaman yani vaqt ve joy o'zgargandan keyin o o'zgardi deymiz. Ama inson o'g'lining qilgan ishlari bo'lg'achqa o'xshab qoldigan ahvollarmi bor. Shuningga Xitoy bu Xan sulolesida biz bu yerda qarakol qurgandik, bu yerda biz bosh qurgandik degan gapni deyish bilan aqsiga egishiblar tarixten beri size degandek üzülsüzlük bir basqush bilan boshqurib kelgandaydi. Hozir men dedim to'limi o'zgardi. Misaliga Xan sulolesi bu Sharq Turkistonning talışında milatdan evvel 121'de başlagan. Ama 60 yıl urushib Hunlar bilan ahirida milatdan evvel 60 yılda Sharq Turkistonda bir qarakol qurdi endi. Ama 60 yıldan kim Xan sülalesinin hakimiyette bir özgürüş oldu. Yani Wang Mang hakimiyet bir şey kelgandan keyin o Şarkı Türkistan'daki gücünü keyniga çekti. Yani ilip ketdi. Yani bir boşluk kaldı degan gap. Keyin bu ikinci Xan sülalesi kurulgan vaqtida tekrar yani Şarkı Türkistan'ı işgal qilamiz deb qopdi. Ama Xitoy manbada yozilgandek 3 qitim kirib 3 qitim chiqib ketdi deydi. Aslında qo'g'landi. Yani mushu Xan sulolesi, ikki Xan sulolesi vaqtida Sharq Turkistonning boshqarish vaqti agarda yig'saqmi bir 100 yilgami to'shmaydi. Ama ikki Xan sulolesini to'plasak 400 yildek etrafida. Demek ki bununki 4'te 1'i vaqtida işgal qilganligini ko'rsatdi, ama 4'te 3'ünü kösetmeydi. Ama Xitoy bunu bir bütün kılıp köstüdü. Misaliga deydi, Zhang Qian şu milattan evvel 139'da yo'lga chiqqan yo, keyin shuni Hunlar tarafdan tutilgan da 10 yildan keyin yana şu O'rta Osiyo keldi, O'rta Osiyoda ondan devletler öyle chiqishib. Onundan keyinlar bu devletler yani O'rta Osiyo devletler Xitoyga beqingan deydi. Undaq bo'lmadi. Yani Zhang Qian 2 qitim 3 qitim planlab 2 qitim O'rta Osiyoga keldi. Her 2 qitimda, birinchi qitimda vazifasini to'liq ijro qilmadi. Chunki O'rta Osiyoliklar bunga ishonmadi. Chunki ko'proq Hunlarga ishindi. Hunlarga bog'liq bo'lg'achqa. İkinci qitimda bu yo'llar ichilg'achqa, men degan milatdan evvel 121'de bu Hunlarninki bu G'arb bekni mag'lub qilgandan keyin yo'l ichilg'achqa bu Zhang Qian berib keldi. Ama Zhang Qian u yerga berib xalqlarga qanday dedi o devlet, O'rta Osiyo devletleri desam, biz nayta boy, biz aram mushinchilik hediya keldik. Sizlar agarda sizlar Xitoyga ziyoratga borsanglar, biz shu bunun yani alalaydiganchilik ep ketalaysizlar xohlagancha deb. Ama bundan evvelmi şu sarayını yeniden yasaş, saray bahçesini şöyle chet rayonlarda, chet elde bo'lgan otlarni, daraxtlarni tikib, xilma-xil hayvonlarni tepib, qushlarni tepib, yo'llarni yasab bu odamlarni da'vat qilgan. Bu hozirgacha Xitoy buni imaj projesi deydi.
Yani ko'rinishda seni jalb qilish. Bikağı yeyse, bikağı qalasa, onundan keyin nurg'un hadiya olsa. Yani pul bilan setib olgan bir ahvol bor. Yani O'rta Osiyodagi bu davlatlar Xitoyga beqinganligini aniq deyish bek qiyin. Xitoyningki manbada unda yozgan bilan undaq emas. Shuningga Jangchendan keyin Sharq Turkiston bog'landi degan gapmi to'g'ri gap bo'lmaydi. Yani bu gapni deb kelsak necha soat deb ketadigan gap. Yani bu Xitoyningki bu xil ifodalar tarix metodolojiga, tarixninki tadqiqot uslubiga tushmaydi. Yani xato bir uslub. Nima deganda bu bir populizm, bir tarixchilik engi bilan buni hozirgi siyosiy amal uchun xizmat qildirgan bir ilm holiga aylantirdi endi Xitoy. Yani reallık hakikaten emas Xitay merkezlik bir tarih düşüncesi desek bulduk. Malum bu nimede haberde yani bunda bu nesi takip kılındı. Kucha halkı okşaş biz Uygurlarga ait bir tarihi hadisenin deyli. Xitay merkezlik bir medeniyetke tabi kılınıp düşündürülüşü şu Xitayninki bizimki şu vatan toğrusundaki mındaq tarix yazışıda qandaq rol oynuyordu mesela. Davamlı kılıqı demek çoğunum yani nim oy olsa vatandaki mesela Qaraqallar devlet deymiz, mana Kucha devlet, Kucha xalqı deymiz yoki bizdeki üç yıllık öz vaqtida 1944 kurulgan Sharq Turkiston Cumhuriyeti deymiz. Hemmisini Xitoy amaliyotda şu nimeninki bir qismi. Bizdeki medeniyetimizin bir tariximizni bir qismini deb tushundirish istashadi. Bu qatamki xabarda menda Kucha xalqining shu Xitoy markazlik bir tarix tushuntirish shaklida dedingiz. Amaliyot biraz durum javob bergan bo'ldingiz endi. Bu nimish Xitoy davomli qilib shu bir bütün noktasını tushuntirishdi buni. Yani masalani. Yani Xitoyningki maqsadi aniq, yani bu Sharq Turkiston topraqqa ehtiyoj bor. Bu yerdagi boyliqlar, bu yerdagi zamin geopolitik, geostrateji o'rni bu Xitoyningki kengaychilik va qudratli bir Xitoy bo'lishi uchun bu rayon Xitoy uchun lozim. Bugungi lozimlikni isbot qilish uchun, ya'ni bu to'proqning o'zining bo'lishi uchun tarixni burumlashga to'g'ri kelyotidi. Misalga tarixdagi ba'zi masalalarni shu arxeologiya bilan munosabatli ba'zi masalalarni so'zlayli. Hozir bu Xitoyda ya da Sharq Turkistonda eng ko'p so'zlangan bir nima bor? U Xitoy ishg'ol askarlarininki bilakka taqaydigan bilaklikda bunda bir xatlar yozibdi-da, bunda deydi bu 5 yıldız Sharqdan chiqqachqa Xitoyga foydaliq deydigan bir ibora bor. Ya'ni Wushin Chudong Fan Li Zhongguo deydigan. Bu 95'te tepilgan bir yani bu Xotan'da Niye'de tepilgan bir bileklik. Bu hazır Xitoyningki birinci derecelik arxeologiya bölümü chet elga chiqarg'ili bo'lmaydigan bir narsamdi. Bunu hamda Xitoylar yo'qotib hamda shu o'z vaqtida Sharq Turkistonda shu Xitoyga foydali ishlarni shu vaqtlarda bilatga bugungi Xitoyningki jonlanishini qudratlikni hozirgacha biladiga deb. Aslında Xitoyningki bu pal ichishninki bir uslubi bu. Yani bu Xitoylarninki Muxo Tujinshui deydigan 5 yıldızlar kök osmonda bir yerga kelib qolgan vaqtida bir sharq tarafga kelib qolgan chaqda Xitoyga foydali deb. Ammo gapning oxirida bunday bir gapmi bor. Agarda bu 5 yıldız g'arbga yig'ilib qolgan bo'lsa, u vaqtida bu Shijida, Simachanning Shijida chet elliklarga foydali bo'ladi deydi. Bu Banguninki Xanshuda bunu barbarlar, yaban chet elliklar emas de biraz yavaylarga foydali deydi. Ishqilib Xitoyga foydali emas. Ya'ni demakchi bo'g'nim so'zning 20ni ep turib, ya'ni Sharq Turkistonda bunda bir narsa chiqqachqa Jungoni yoqlab qilgan deydi. Aslında bu ishg'olchilarninki bilakka taqaydigan bir bilaklik. Ya'ni Sharq Turkistonliklar emas hamda. Misalga deylik, shu nimada
Şərq Türkistan'da şu Turpan rayonlarda nurgun şu Xitayca yazılgan nimeler var. Longyu deymiz, mınxatlik yazık deymiz, bu Sülale isimler degan kitaplar var. Şu kitapnınki hem bütün emas de bir varaq, 5 varaq aşında. Bununla qarab deydi, Şərq Türkistan'da deydi. Şu Xan sülalesinden itibaren şu Xitay məktəblərdə Xitayca öyrənişini başlayan deydi. Bu Turpan'da belki o işgalci Xitaylarınki balları okugan buluş mümkün. Ama bütün Şərq Türkistan'da şunda məktəblərdə oxutqan deyib, xuddi bugünkü o məktəblər kən dairede məktəblər buldu o, her nahiyəgəcə yazğıcı məktəb var. O vaxtda da onda yok. Çünkü xat tanıydıgan, okuyalaydıgan adamların sanı bek az vaxtlarda. Ama aşında burumlar vardı. Bu Niminde Altay rayonunda, Rusya'nın ki Altay rayonunda, yani Cenab-ı Sibirya rayonunda Pazrik kurganı tepilgan. Bir yerde nurgun şu İskitlerge, hatta şu Hindistan, İran hazırkı yerdeki alaytligi boğan boyumlama var. Ama işçide bir tane Xitay'nınki bir işletken eynek, yani mıstın yazılan bir eynek çıkıp ki Pazrik bu kurgandaki insanlar şu Xitaylıkla Xitay'nınki eynekini işletti deydi. Hazır Pazrik'teki şu cesetini tekşürgen vaxtıda bununki şu Avrupa kini, yani genetik tetikatta %85. Yani Xitayla Mongoliyat'nınki geni oldu değil mi? %85 çetellik dursa bulanıma yani Xitay deyişke tırışkan ahvalı var. Bu yağancılıkla mı bek köpçü bu Şərq Türkistan arkeoloji tetikatlarında. Misalga şu 1991'lerde Şərq Türkistan'da bir vaka oldu. Hazırki bu Miran degan yerde tepilgan bir işki var, kağız bir çaplaşıp kalgan. O yerde şu Kemal degan bir Uygur Xitayca şiirlerini Beyjuyi'nin şiirlerini yazıp kaldırıp koyuptu değil mi? Özününki yazgan şiirler mi var? 91 bu 59'da tepilip ki 62. yılda Gomoro, yani Xitay'ın en ataqlı tədqiqatçı, o bu Uygurların Xitayga bekinganlığını ve Xitay xatını yazış, Xitay şiir yazışını özge bir vazife kılıp algan. Şununla aşı vaxtıdan itibaren Şərq Türkistan Xitayga Tang sülalısıga bekingan ve Tang sülalısının zemininde aşını ispat kılış için makal yazdı. 91. yılda bazı tədqiqatçılar misalga Xitay Liu Zhixiao degan Xiao Zhixing degan bir Xitay bunun saxta bolganlığını 91. yılda yanlayan texima iniq bir tədqiqat bilan bunu saxta bolganlığını keyinki adamlar yazıp qo'ygankanda qog'oz konu bo'lsa ama o yazıqnınki boyaqları yeni ekan endi. Şununla bu Xitay'nınki Şərq Türkistan'daki arkeoloji tədqiqatlarda özünün şu Şərq Türkistan'ı özünün zemini dep ispat kılımen dep yağancılıkını mı kıldıgan işler yaman köp. Mani bir misal kılıp bir vatıma ve en çoğun alime boğan Gomoro mu bu işinin işçiге kirgen değil mi? Misalga Turpan'da bazı Xitaylarınki bölümler bu kalıdı ama bir iki tanını misal kılıp bunu umumileştirişe tırışıvadı. Xuda Turpan'da bu bütün yerde tepilgan nesler hem Xitay'nın nesleri diyendekçi. Ona emez. Ama bu ilmi tədqiqatda yani metodolojide bir yalğız bir misalını tepip bunu umumileştirmek bu doğru bir metod emez. Yani demek ki bula ilmi tədqiqatını ilip bağmaymadıdır. Şununla Şərq Türkistan'da müze kurulsun, nimeler yeni bir nesle tepilsin. Mesela Kaşgar'da milattan evvel 3. asırlar, 4. asırlarda bir Budist tapınakla tepilip döndü.
uyada hem de Xitay'nınki hiç nimesi yok hem de. Çünkü Xitay'a Budizm'nin kirişi milattan kinki 2. asırlarda. Hem de Xitay Budizm, Türkistan Budizm'dir. Ama şu Xitay'da mı Budizm var, bir yerde mi Budizm var, şununla bir yer mi Xitay'nınki bir zimini ve tarihten beri Xitay bir yerde yüzününki tesirini yetkizgenliğini ve bir aile boğanlığını da nurgun gaplarını davadıdı. Yani bu tamamen bir tətir nəslədə. Şununla bu Xitay'nınki bu tədqiqatları, arkeoloji tədqiqatları tamamen bir siyaset için hizmet kıldığın bir ilim vasıtası kılıp aldı da hazır. Zorqut'ta bir ibarəni gördüm ben. Belki hata degan bo'lishim mumkin. Zorqut qadimiy shahri bilan Xitoyniki Xan Suloslavniki binokorlik uslubininki yaqin ekanligini, hatto o'xshash ekanligini ta'kidladim. Siz degandek dal sizning shu qarashingizga yoki ma'lumotingizga shu quvvatlaydi shu gaplar. Hatto bino me'morlarni Xitoy o'zining o'qisidan Xan Suloslavniki me'morlar aksiyat turib turganda mana tushuntirishyapti. Mal benim dikkatimi tatmin sizin dep öttünüz hem de. Bu körgezmede muzeyda 200'den artık buyumlar bakende emniyette hemmisi şu Xitayga tabi narsalarni aldın planga chiqarib turib, demak, qaranglar, bizim Mishaga oid degan narsani ta'kidlab o'tibdi. Endi birisi 3 million ortiq ziyoratchi beribdi hamdi. Bu muzeyga Xitoylarni berish notayin davlatning majburiy nimasi bilan balkim o'rlashtirishdan bag'amlash mumkin, ammo yoshlarning soni intayin ko'pganda, yoshlarning soni. Demak, Xitoylar o'ziniki Xitoy farzandlariga tarixdan beri madaniyat jihatdan buzimi bizga tava deyish orqali Xitoy yoshlari o'tirisida, Xitoy o'quvchilari o'tirisida bir kimlik barpo qilishni ko'yi kirayotgan gap. Demak, bu allburun bir davlat projesi ekanligi aniq chiqib turdi. Siz bunga qanday izohladingiz bu masalani? Yoshlarning ko'p qilishini. Xitayma biliyordu yani talim terbiyeleşte yaşlardan başlar. Mesela Uygur küçük ballarını Yesli'den itibaren Xitay medeniyeti, Xitay tili, Xitay'ınki anene yani tarihteki anenelerini üyütüp ulağa Xitay kiyimleri bile, Han sülalesinin Xitay kiyimlerini giygizip ya okutup öz vaxtideki sahnege sahnelengendek köz tutturup kılvatıdı bunu. Onundan başka misalıga Xotan'ınki bu kadimiki Xotan devletininki paytaxt boğan bu nime var, Yotkan var. Bu Yotkan şehrini hazır özgertip şu Kona Budist vaxtideki şehirge özgertip şehirinin içinde yani İslami bir alaytlıgıma görünmeydemdi. Bunda şehrini yaşları köstüp ve üyede bazalarını kurup yani bir Xitay'ınki işgal öz vaxtida işgal kılgan şehir rayonlardaki kurgan işgalları buldu bu. İşgallarını mı köstüp durup oynatıp Uygurlarını üyede. Yani bu şekilde mi halklarının inini özgertişe tırışıvadıdı. Misalıga değil Mavu Kaşgar'da 94. yılda Bençov'nunki yani Han sülalesinin Şərq Türkistan'ı işgal kılan bu komutanı Bençov'nunki heykelini tikligen gel. Yani bu heykelini tikleş bile yaşlarını apırıp o kokucu ballarını. Yani tarihten biri Muşu yeğeni Bençov başkurup gelgen ve Bençov Xitay boğan iken Xitay'nın zimini de aşında terbiyle vadıdı. Misalga değil Kaşgar'nınki halkara aydurumu vardı. Onu 2023 yılı 6. ayda bunu Kaşgar Lenin halkara aydurumuga aylandırdı. Lenin degen nemu degende bu Çenlun'nunki Şərq Türkistan'ı işgal kılgandan keyin Şərq Türkistan meselesiga qaraydigan bir idarani kurdu. Yani bu Li Fanyuan degen bir chet elliklar qaraydigan bir idora bor. Bu idoraning ichida bir ishxon bor. Lenin demdi. Bu isimni bu 2023'te bu isimni qo'yishninki sebebimi tarixdan beri bu yerdagi ismi Lenin bo'lganligini demoqchi bu yerda. Mushunga o'xshaydigan misolga Urumchini Dihua deb tonishlari, undan keyin Manasni Suylay deb, Suylay degani
beqinib, onundan keyin bizga kelgan deydi. Muşlar isimler yaman çıkışar Türkistan'da. Onundan keyin hazır Bingtuan'ı kurgan nurgun şehirler var. Bu şehirlerine yani bazıları Xitaycı bir şehirdendi. İsimlerini özgertiş Şarkı Türkistan'ı. Bunu yani derslik kitaplarda anlatış, yaş balları bunu küstüş. Siz belki misallara okşaş, muşu Xitay'nınki muşu Çinming deydi, Wu Yi deydi, nurgun işte bayramları buldu o. Aşı bayramlarda muşu arkeologiya müzelerge apırış. Ebeki digen heykellerine köztüş. Digendek aşında bir terbiyeleştiğini bir ortada. Yani Şarkı Türkistan'daki bu Yesliden başlangıç mektepten ottur ve toluk ottur mektep geçe bu ballarını bu tarihten beri bu zemin Xitay'nınki degan engini sindurmoqchi. Agarda tarixni men yozgan bo'lsam, arxeologiyada tepilgan buyumlarni men tanlab sanga ko'rsatsam, ya'ni o'zim bilgan şekilde seni ma'u mingni yuvish deydi-ku ma'u xalqlarda. Mingangni yuvatsam, sen aşında bulup cho'ng bo'lasan shu. Şunun bilan bu Xitayga qarshi Xitayning zulmiga qarshi chiqadigan odamlar azaldi. Xitoy bu rayonningki, ya'ni Xitoycha deganda bularningki bu rayonningki muqimligini qo'g'dab qolgan bo'ladi va bu muqimlikni qo'g'dash bilan chet elliklarningki Sharq Turkistonga qo'l silishini, chet elliklarningki Xitoyga qarshi Sharq Turkistonni bir vosita ishlatishni, Sharq Turkistonliklarningki Xitoyga qarshi ilib borgan faoliyatlarni hammani to'xtata Onundan başka Xitay'nınki Şark Türkistan'ı O'rta Osiyo, Janubiy Osiyo'ningki celip merkezi halıga ekilaleydi. Şark Türkistan şundaqla Yeni İpek Yolu stratejisinin amalleştirişiningki birinci qadami nima abaqi muqimlikda ravan ilib boralaydi degandek nurg'un maqsadlar nima mushu Şark Türkistan Xitoyning zimini degan engni singdirib bo'lgandan keyin nurg'un maqsadlarni amallaştıralıydı. Biz hozirgacha ma'lum bu programmamizda Xitoyniki muzeychilik maqsadlarini siz tarixiy jihatdan hatto biraz jamiyat nuqtasidan biraz izohlab bergan bo'ldingiz. Endi bizning xalqimizga kelsak, bu muzeylarda ko'rgan bo'layotgan hammasi Xitoyga vakillik qildi. Xitoyning tushunchasi bilan, Xitoyning uslublari bilan tashviq qilinadi. Yani bu yerda ko'rinmas bir madaniyat hukmronligi bor. Bu Xitoyga oid mush vakillik qilish eserlar bizimki Uyg'urlarniki o'zimizningki madaniyat buyurgan aidiyat, tavallikimizni so'zlashib deb qo'ymaydi, ozlashtiradi. Xitoylar o'zinkini kuchaytirish orqali biznikini ozlashtirmoqchi. Tabiiy holda bu bizning Uyg'ur bo'lish bitimizlanma o'zimizga tavog'an madaniyat buyumlari, madaniyat boyligimiz bo'lgan tavallik tushunchimiz, qadrlash tushunchimiz, bog'lanishimiz, aloqamiz, dialogimiz, yashashimiz qatorliq narsalarni shu o'ng tanasib holda tuvallab qolgan deb o'ylayman. Maqsad shu deb o'ylayman ishninki bu tarafi bor deb. Bu işte ko'payversa shunday narsalar xili uzun bo'ldi ham bunda qilyotgani. Bizningki kimligimizmi ba'zansa ojizlab mana deb o'yladim endi. Sizcha buni qanday tushunsak bo'ldi? Kural bilan bir yerni ishg'ol qilishi pek uzun qolmaydi. Bir müddet var o işgal kılınan yerlerini uzun başkuramaydı. Ama medeniyet bile kültür bile işgal kılınan yerler uzun müddetli kalalaydı. Şununla Xitayma muşu uslubunu bir yerde işiltvadıdı. Seninki zemin tarihini, senin millet tarihini ve seninki arkeolog yani tarihka paydalık bulduğun arkeoloji tədqiqatını yani senin o'ylagandek yoki haqiqatni ko'rsatmay o'zininki tushunchasi bilan englar sanga singdirgandan keyin seninki sen bayasiz degan bu kimlik meselesini ojizlashtirib qo'ydi. Buni kimlik krizi deydi, o kriz. Ya'ni kimlik krizga kirib qolgan bir millat onundan keyin hanqirab qoldigan ahvol bo'lib qoladi. Shuning bilan sening kimligini yo'qotgandan keyin sanga bir boshqa kimlik sunadi. U bo'lsa Junqo milleti. Junqo milleti kimligini qabul qilsang, sen bundoq yaxshi ish topalaysan, boy erkaklar bilan to'y qilsa, undan keyin chet elga chiqsangmi,
dünyanın ikinci güçlük devletinin kimliği bile çıksa, bu Xitay medeniyetini, Xitay kimliğini kabul kılsan, gururluk bulsa, degandek nurgun narsalarni sunudu sana. Shuningla ba'zi Uyg'urlar bu Xitoylashishning kimi ehtimoli ko'paydi. Buningki misolini deylik, misoliga hozirgi Xitoyninki Gansu, Qinghai degan rayonlar 100 yil avval tam xitoylashgan emas. Chunki yerliklarninki alayliklari bor. Yasham alayligi bor, kiyim-kechak alayligi bor, til alayligi bor, tomoq alayligi bor, hammasi o'ziga xos. Ya'ni xitoylashgan emas. Ama bugün kopop Gansu Xitayninki мәңгі ziminidir deydigan gapni deyishni hojat qolmaydi. Misoliga bugünkü Sichuan deymiz, mushu Sichuanning janub tarafda mushu Guizhou, Yunnan degan rayonlar, ya'ni Janubiy Xitoy degan rayonlar, o rayonmi shu Sharq Turkistonchilikla bor bir rayon. Bu rayonmi tarixda Xitoyning yeri emas. Hozirmi mana Xitoyninki yeri bo'lib ketdi. Hozir hech kim bu Yunnan Xitoyninki ayrılmaz bir parçası deb jakalamaydi. Çünkü Xitoylashdi. Ular u yerda necha xil millatlar bor. Bu millatlar shu yit bayramlarda, alayli kunlarda kiyim-kechakni kiyib chiqadi, ama qiliqlari, gap bilishlari, tafakkurlari hammasi Xitoy. Yolg'izla kiyim o'xshamaydi. Hozir Xitoymi ashlarning kiyimini kiyib o'tirib chiqadigan bo'ldi. Sharq Turkistondami har yerda qarasang, shu maydonda tanz o'ynayotganlar, Uyg'ur usulini o'ynaganlarning ko'pi Xitoy. Hozir senin medeniyetini o o'ziga ilib olgan gapda. Oxiri berib, u Xitoyninki ko'p xil medeniyetning bütününün bir tarkibi bo'lib chiqadi ertugün. Ya'ni sanga xos bo'lgan bir narsa qolmaydi. Bir millat o'zining kimligini yo'qotib qo'ygandan keyin u millatini yo'qotdi degan gap. Millatni yo'qotgandan keyin boshqasiga tava bo'ldi degan gap. Bu bir ikki avloddan keyin shuningla millat yo'qoldi. Tarixda nurg'un millat yo'qolgan. Shuningga hozirgi Uyg'urlar bu xavflarga qarshi qildigan nurg'un ishlar bor. Ya'ni ilmiy tadqiqotdan siyosiygacha nurg'un sohalarda yetilmek ve haqiqatni o'ttirga qo'yish. Misalga arxeologiyada arxeologiya tepilgan bir ikki bölümni tutuyulupla bu Xitoyninki deyish, ama bu %99 bölümni nima deysamdi. Shuningga bu xil tadqiqotni tabii chet eldagi Uyg'urlarning qilishi biroz qiyin, chunki u yerdagi o narsalarni o'z ko'z bilan ko'rolmagashgan. Hatta misolga deylik, mana bu 1980'lerde mana bu quruq jasadlar chiqdi-ku. Mana bu Tarm vodisida. Bu quruq jasadlar chiqqan chog'da bizmi ko'rgan uni ko'rgazimda. Chet elliklarmi kelib Uyg'urlardan so'rg'idak, o'z vaqtida New York Times'ninki bir muxbiri kelib so'rabdiki, bu adamlar aqtanlik, yeşil ko'z, seriq, tanglik mudaq nima, seriq chashliq adamlarni nima deysizlar desa, bizning ota-bobamiz deganda Uyg'urlar. Ya'ni hozir shu Uyg'urni ashlar bilanmi ayrishga tirishyapti demdi. O Uyg'urlarni ota-bobasi emas deydigan. To'g'ri, bir millat degan necha 100 yilning ichida necha millatlar bilan aralashib qilib, oxiri bir kimlikni barpo qilib bo'ldi, to'g'ri. Ama o adamlar boshqa adamlar, sizlar boshqa adamlar deb, hatto shu quruq jasadlarning tadqiqotini Xitoylar monopol qilib olib, o'zlari tadqiq qilib, chet elliklarga berolmaydiganchilik berib, agarda buni tekshirib qolsa, Sharq Turkistonning shu 100 yil avvalgi Sharq Turkistonliklarni va shu tosh devri deymiz, bu mis devri, tosh devrigacha apasang 100 yil avvalgi insonlarni genetikni tadqiq qilsang, ichida tabii Mongolit genimi bor, ama ko'parak g'arbninki geni bor. Ama Xitoy buni yushirib, buni o'zgartib, siyosatiga xizmat qildirish uchun shu nurg'un ilm jihatlarda bir genetik tadqiqotlarni shu yolg'onchiliklarni qilyapti endi. Birgimizden diqqatim tortdi, masalan, bu Qinghai, Gansu taraf Junguning bir ayrılmış bir partisi emas degan gapni qilmaydi hozir, Xitoylashib bo'ldi deb. Men shuni o'yladim endi. Qachon Xitoy
Şinjan Cumhur'un bir ayrılmaz bir kısmı degan gapni to'xtatgan aman demak Xitoy to'liq maqsad yetgan bo'ldi degan gap tushundim men endi. Şunda düşünmemiz. Çünkü ebey ben Cenab-ı Xitayni mı dedim. Cenab-ı Xitay mı ajında? Hı. Xitayni emas. Misalga deyli. Muşu Xitayninki Cenab tarafının kona kadimi arxeologiya tadqiqotini ep baksam, Xitayning davatkan Zhongyuan var o Xitaylıklarning asl yurti. Zhongyuanninki muşu arxeologiya o'xshash davrdagi arxeologiya buyumlar bilan selishtirgan bo'lsa, osmon zamin farqi bor. Bular o'xshash odamlar emas, o'xshash madaniyatdan emas. Ammo bularni xitoylashtirdi. Misalga Xitoyda hozir 10 necha xil, 17 xil asos tillar bor. Agarda bunday ma'li tilni qo'shsa bu 100 dan jiq tillar bor-da. Misalga biri Shanxaylik bilan biri Beijinglik ikkisi bir yerga kelsa, mushu Putunxo degan tili bo'lmasa, bir-birisiga tushuntirib bo'lamaydi. Ama buna lehçe değil, lehçe emas bu. Bu başka bir til. Ama bularni birleştirgen narsa yezig bo'ldi. Öz vaqtida ağalarning yezigi yo'qdi. Ma yezigni sungan ekan, bu yezigni qabul qilgan ekan, yezig bularni bütünleştirdi. Öz vaqtida Japoniya, Kore, Vietnam shundaqdi. Tili başka yezig o'xshash holiga kelganda. Shuningga bu Sharq Turkistonmi atugin misoliga janubdagi Xitoy dek bo'lib qolsa, ular burun Xitoy emasda, hozir Xitoy Jungo ring bo'lib qoldida. Ashuna bo'lib qolganda sizningki bu tespit degandek bir kun ashunaq bo'ladi deb orzu qildi Xitoylarmi demaslikki bo'ldi. Ammo ertugun balki boshqa bir narsani deyish mumkin, kuchlangan Xitoy. Misoliga Qozog'istonning Balqash ko'lining sharqdan e'tiboran hozirgi Kashmir, hozirgi Kashmirning yaqinlaridagi bu Xonza, Ladakh, ondan keyin Tashqi Mo'g'uliston, Japoniyaningki Senkaku Diaoyudo, ondan keyin Tayvan, ondan keyin Janubiy Xitoy dengizlar, bularnimi Xitoyning ayrilmas bir parchasi deyish boshlaydi endi. Sharq Turkistonni ep bo'lgandan keyin. Shuningga bu xavflar bor, bir millatning yo'qolishi bor, tili bilan, madaniyati bilan, dini bilan, urf-odati bilan, an'analari bilan, hatto qabristoni bilan bular yo'qolgandan keyin bu millat yo'qolishiningki xavfi bor. Bu haqida jiddiy bir tadqiqotlarni ilib berishga to'g'ri keldi. Aziz ko'rmanlar, biz bugungi programmamizda Xitoyninki nima uchun bugun narsa muzlatchiligini, Xitoyninki madaniyat hukmronligi va tarix tushunchasi nuqtasidan analiz qilishdik. Ma'lum siz ko'p rahmat. Men rahmat aytaman.